بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حق سبحانه وتعالى حمد سنالر Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ve salatu salam durutlar. Bu zatın sahabelerden Allah subhanahu wa ta'ala'nın özü razı bugün olsun. Kıyamete kadar ahl-ı sünnet vel cemaatinin menhecide, meşrebide devam etken ümmetke Allah'ın necatı, nusreti ve rahmeti olsun. Bugün sohbetimizin navbatdagi qismi annisa havlan nabi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning atroflaridagi ayollar turkumidagi suhbatlardan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning jigar poralari mahbubalari eng suyukli kenja qizlari bo'lgan Fatima alayhi assalam haqlarida gaplashamiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin kız farzantları içi de en kencesi bugün Fatime radiyallahu anha Hadice anamızın kızları bugün. Avval sohbetimizde etkenimizdik Hadice anamızdan başka ayollardan farzant kurmagenler illa Mariye'den İbrahim'ni kurgendiler. Qolgan farzandlari va yashab qolgan qizlarining barchasi Xadija binti Huvaylid radhiyallohu anhudan anhodan bo'lgan. Fatima onamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga payg'ambarlik risolati kelishidan oldin dunyoga kelganlar. Turli xil ixtiloflar tug'ilishlari to'g'risidagi tarjih, ya'ni eng quvvatli gaplardan biri Be'asaddan 3 yil oldin tug'ilganlarini aytishadi ulamolarimiz. Ya'ni Fatima onamiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga vahiy kelishidan 3 yil oldin dunyoga kelganlar. Makka-i Mukarramada tug'ilganlar. U zot Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning eng suyukli qizlaridan biri bo'lgan. Vafatları doğrusu da hem bazı ihtilaflar var. Vafatları 29 yaşta bu geldiğini ayetedi ulamalarımız. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem özleri Ali ibn Ebu Talib'ke Fatime anamızını nikahla birgeller Bedir gazatıdan keyin. Yani bu demek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber buldular. Peygamberlikten keyin 13 yıl Makka-i Mukarramada risolatni yetkazdilar, keyin hijrat qildilar. Madinada hijrat qilib yashab turgan davrlarida Badr g'azoti bo'ldi. Badrda musulmonlarning qo'li ustun keldi. O'sha ustun kelishlik mukofotidan keyin Fatima onamizni Ali ibn Abu Talibga nikohlab berdilar. Bu nikohni ham bir qancha hikmatlari bor. Ali radhiyallohu anhu ning bu nikohga rag'batlarini bilardilar. Kirib so'rashlikka xijolat qilganlarni ham bilardilar. Lekin o'zlari buni nikohga targ'ib qildilar va Fatima onamizning nikohlarida juda otmilik bilan o'sha bitta qozon, bitta visoda, shunga o'xshagan narsalar bilan to'y qilganlar. To'y juda ham yengil holatda bo'lgan. Fatima onamizdan Imom Ali radhiyallohu anhu farzandlar ko'rganlar. Ummu Gulsum degan qizlari bo'lgan Fatima onamizning, Zaynab degan qizlari ham bo'lgan. Bu Zaynabni
Hazreti Umar radıyallahu anhu keyin nikohlariga olganlar. Keyin Muhsin degan o'g'illari ham bo'lgan. Muhsin, undan keyin Hasan degan o'g'illari bo'lgan, undan keyin Husayn degan o'g'illari bo'lgan. Ko'pchilik Hasan Husanni juft tug'ilgan, bittada tug'ilgan deydi, unday emas. Orada muddat bor, fursat bor. Oralarida farq bor yoshlarida. Bizda odat bo'lib qolgan, juft tug'ilsa albatta Hasan Husan qo'yish kerak degan tushunchalarni odamlar aytadi. Yo'q, unday emas. Xohlagan odam xohlagan ismni qo'yilaveradi. Hasan va Husayn bitta tug'ilishmagan, ularning oralarida farq bo'lgan. Fatima onamiz radhiyallohu anha to'g'rilarida sahih rivoyatlarda bir qancha fazilat ma'nosida hadislar kelgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Hadicha onamizni shuni sal pasaytirib qo'yaylik, aytinglar. Meni bo'lagim deganlar, ya'ni bu rivoyat sahih to'plamlarda bir qancha turuqlar bilan kelgan, ya'ni Fatima onamizni nikohlarida olib turgan Ali radhiyallohu anhu Abu Jahlning qiziga ham sovchilik qilmoqchi bo'lganlar. Maslahat qilib payg'ambarimizdan so'raganlar. Bu bitta rivoyatida Abu Jahlning qizini olmoqchiman deganlar. Boshqa bir rivoyatda Abu Jahlning oilasi o'zlarini qizlarini Aliga bermoqchi bo'lishgan. Bu maslahat bo'lgan yoki shu urinishga harakat qilib sovchilik qilmoqchi bo'lib turganlarida Fatima onamiz o'zlari bu mavzudan xabardor bo'lib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga kelib maslahat qilganlar. Ey Allohning rasuli, meni ustimga Abu Jahlning qizini olmoqchi Ali, nima deysiz deganlar. Turli xil, buni hammasini men jamlab aytayapman. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam odamlarni yig'ib xutba o'qiganlar. Xuddi jumadagi xutbaga o'xshab xutba o'qiganlar va xutbada aytganlarki, bu Abu Jahlning oilasi Aliga o'zlarini qizlarini taklif qilishyapti. Mendan izn so'rashyapti. Izn bermayman, izn bermayman, izn bermayman deb 3 marta aytganlar. Fatima meni bo'lagim deganlar. Kim Fatimaga aziyat yetkazsa menga aziyat yetkazgan bo'ladi deganlar. Agar Ali o'sha Abu Jahlning qizini olmoqchi bo'lsa, oldin meni qizimni talog'ini bersin, bo'shatib qo'ysin deganlar. Allohning dushmanini qizi bilan Allohning rasulini qizi bitta erkakning qo'l ostida bo'lmaydi deganlar. Mana shu hadisdan juda ko'p narsalarni olsa bo'ladi. Juda ham ko'p narsalarni. Ba'zi odamlar 2 xotinlilik, 3 xotinlilik, 4 xotinlilikni fazilat sifatida gapirib, odamlarga targ'ib qilishga urinadi-yu. Bu gaplar hammasi bo'sh gaplar ekanligini bundan ham bilsak bo'ladi. Ko'p xotinlilik bu fazilat ma'nosida emas, ruxsat ma'nosida ekanligiga dalolat qiladi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ruxsat oyatlari bo'la turib, Alining halol nikohiga ustiga yana bir ayol olishliklariga ruxsat bermayman deyishlari bu man qilish ma'nosida emas, oyatga zid ma'noda emas, oyatning ruxsat ekanligiga dalolat qiladi. Oyatdagi "Fankihu matobalakum minan nisa'i matna va sulata va ruba" oyati ruxsat, zarurat yuzasidan bo'lib qolganda bu narsalar bo'lishligiga dalolat qiladi. O'zlarining qizlari Fatima radhiyallohu anha Alining boshqa xotin olishligidan ozorlanishligini bilib, kim Fatimaga ozor yetkazsa menga ozor yetkazgan bo'ladi. Ruxsat bermayman, ruxsat bermayman, ruxsat bermayman degan. Shuni yaxshi o'zimizga ibrat sifatida bilib qo'yishimiz kerak. Ko'p xotinlilikka ruxsat olsa bo'ladi, lekin zarurat bo'lmasdan turib, holatga qarash kerak. Ali radhiyallohu anhu o'sha xutbani, ya'ni xutba deydi, bu sovchilikni tark qilganlar Fatima onamiz vafot topgunlariga qadar keyin boshqa uylanmaganlar.
Fatima onamiz bilan yashaganlar. Oysha onamizdan rivoyat qilinadi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Fatimani chaqirgan ekanlar. Chaqirib, quloqlariga sir, maxfiy shivirlab bir narsa gapirganlar. Gapirganlarida Fatima onamiz yig'lagan ekanlar. Keyin yana chaqirib, yana bir pichirlab, shivirlab bir narsa gapirganlarida Fatima onamiz kulgan ekanlar. Shunda Oysha onamiz aytadilarki, Fatimaga nima seni yashirin gap gapirganlarida kuldirdi-yu, nima seni yig'latdi? Deganlarida Fatima onamiz Rasulullohning sirlarini men fosh qilmayman. Rasululloh menga sir aytdilar, uni men hozir fosh qilmayman degan ekanlar. Keyin Oysha onamiz aytadilarki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam vafot topdilar. Vafot topganlaridan keyin u ichimda qolib ketgan edi. Fatimani chaqirib, o'sha paytda nimani aytilgan edi? Endi Rasululloh o'tdilar, sir qolmadi endi. Deganda aytgan ekanlarki, meni qulog'imga shivirlab har yili Ramazonda Jibril kelsa Qur'onni bir marta o'qib berardim. Bugun Jibril 2 marta mendan Qur'onni qabul qilib oldi. 2 marta o'qib berdi. Balki endi umrim kam qoldi shekilli, va'da vaqti keldi shekilli, ketaman shekilli dedilar. Shunga yig'ladim degan ekanlar. Keyin yana xursand qilish uchun yana chaqirib quloqlariga pichirlab aytgan ekanlarki, eng menga yetib borishlikka, menga mendan keyin ahlimdan, o'zimni oilamdan eng birinchi menga yetib keladigan siz bo'lasiz deb Fatima onamizni o'zlariga ishora qilgan ekanlar. Yana boshqa rivoyati bor. Fatima onamizga siz jannat ayollarining sayyidasi bo'lasiz. Bunga xursand bo'ling degan ekanlar. Bu gapga keyin kuldim deb javob bergan ekanlar radiyallohu anha. Oysha onamiz aytadilarki, ma ra'aytu ahadan ashbaha kalaman va hadisan min Fatimata bi Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam. Kanat idza dakhalat alayhi rahaba biha fa qama fa akhadha bi yadiha فقبلها واجلسها في مجلسه. Oysha onamiz aytadilarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga gapirishda, yurishda o'xshaydigan Fatimadan ko'ra o'xshashini ko'rmaganman degan ekan. Fatimaning yurishlari, gapirishlari, rostgo'yliklari Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga quyuq qo'ygandek o'xshar ekan. Yana aytadilarki, qachon Fatima kirib kelsa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem urnalardan turup, kollaridan üşlep, özlerini aldılarga otkızarkenler. Hatta bazı da peşanlardan öperkenler. Şu derecede makamlarını urnaya koyarkenler. Bir gün deydiler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ali ibn Abu Talib'in üylerine kirseler, Fatima bilen Ali kulib turishgan ekan, kulishib, hazillashib turishgan ekan. Kirganlarda jim bo'lib qolishibdi. Shunda Rasululloh aytibdilarki, "Men kelishdan oldin kulib turgan edinglar. Nimaga men kelganda jim bo'lib qoldinglar?" deganlarida Fatima onamiz tezda gapirib aytgan ekanlarki, "Hozir tortishib turdik bir masalani. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallam meni ko'proq yaxshi ko'radi sizdan desam, Ali meni ko'proq yaxshi ko'radilar deb talashib turdi. Shuni talashib hazil huzul qilib kulishib turgan edik." Deganlarda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tabassum qilgan ekanlar, kulgan ekanlar va aytgan ekanlarki, "Siz meni irqim, ya'ni qonimdansiz. Lekin Ali menga azizroq baribir" degan ekanlar. O'sha bizni o'zbeklarda kuyovni payg'ambarlar siylagan degan gap shu hadislardan olingan. Kuyovni ko'nglini ko'tarib, Alini islom maqomida, dinga xizmat qilish maqomidagi izzatini e'tirof qilib, shu gaplarni gapirgan ekanlar. Bu ham Fatima onamizning fazilatlariga dalolat qiladi. Chunki bir odam bitta narsani talashib tursa, o'sha talashib turgan narsasida so'ralish kerak bo'lgan odam kelsa,
shoshadi. Men gapirayin chunki men haqman deganga o'xshagan. Fatima onamiz shunaqa o'zlarini, muhabbatlarini Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning nazlarida e'tiborli ekanlarini isbotlash uchun bu gapda shoshilib so'ragan ekanlar va chiroyli javobni olganlari hadislarda kelgan ekan. Yana Oysha onamizdan rivoyat qilinadi. U kishidan ba'zi odamlar so'ragan ekan, Oysha onamizning o'zlaridan ba'zi sahobalar so'ragan. Ayyun nasi kana ahabba ila Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga eng yaxshi mahbub inson kim? Kimni Rasululloh eng ko'p yaxshi ko'rganlar? Deganlarida Oysha onamiz o'zlari aytgan ekanlarki, Fatimani degan ekan. Yo erkaklardan kimni yaxshi ko'rganlar deganda zavjuha uni erini degan ekanlar. Alini degan ekanlar. Bu ajoyib bir odobni, islomiy tarbiyani bildiradi. O'zi Amr ibn As radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan xuddi shu savolni so'raganlar. So'rab, siz eng yaxshi ko'rgan kishingiz kim deganda Oysha deb Oyshani aytganlar. Rasulullohning o'zlari Oyshani yaxshi ko'raman deganlar. Yo erkaklardan kimmi deganda Abu Ha deganlar, otasini yaxshi ko'raman deganlar. Endi Oysha onamizdan so'ralayotganda Oysha onamiz o'zlarining fazilatlarini bilib, payg'ambarimizning bu muhabbatlariga sazovor bo'lgan hadisni bila turib, lekin so'rayotgan odamga maqom o'rnida chiroyli ma'noda eng yaxshi ko'rgan kishilari Fatima bo'lgan. Erkaklardan uni eri bo'lgan deganlar, ya'ni Hazrati Ali'ni aytganlar. Vaholanki shaxsiy hayotda Hazrati Ali bilan o'rtalarida biroz bir-birlariga, ya'ni Hazrati Ali'ning emas, Oysha onamizning o'zlarini bu Ali'ga, Ali radhiyallohu anhu'ga nisbatan shaxsiy bir muomalalar bo'lgan. Bu muomalaning tarixi ifk hodisasi davrida bo'lgan. Oysha onamizga nisbatan tuhmat qilinib, u kishini fohishalikda ayblab, munofiqlar gap tarqatgan paytida bir oy payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu mavzuning tagiga yeta olmasdan odamlardan, sahobalardan, yaqin odamlardan maslahat so'raganlar. Nima qilayin deb Hazrati Abu Bakrdan yoki Hazrati Usmondan, Umar radhiyallohu anhumlardan so'raganlar. Ular o'zlarining chiroyli javoblarini berishgan. Hazrati Ali'dan so'rashganlarida Hazrati Ali aytganlarki, Allohning rasuli, sizga xotin kasotmi deganlar. Bittasiga uylanaverasizda qo'yaveravering deganlar. Shunga o'xshagan shu ma'nodagi ba'zi gaplar, rivoyatlar bor. Bu gapdan keyin Hazrati Oysha onamiz oqlanib, u munofiqlarning yuzi shuvut bo'lib, ular sharmandasi chiqqandan keyin bu gap qolib ketgan. Hazrati Ali bilan o'rtalarida shu gap sovuq holda qolib ketgan. Bundan munofiqlar foydalanib Oysha onamizni provokatsiya qilishga urinishar ekan, ya'ni qizdirishib, Ali haqida nima deysiz? Ali siz haqingizda shunaqa gaplarni gapirgan u, mundoqidi-yu, undoqidi degan munofiqlar, ba'zi o'rinlarda munofiqlar shu gaplarni tarqatishga urinishgan. Shunda Oysha onamiz aytganki, Ali Rasulullohning eng mahbub odamlaridan. Mana bu hadisda ham shuni aytibdilar. Erkaklar ichida Ali'ni eng yaxshi ko'rganlari, men qanaqa qilib bu kishi haqida yomon gap gapiraman? A siz haqingizda qo'yvoraver deb Rasulullohga maslahat bergan-ku desa, u shaxsiy gap u. Shaxsiy gapimiz bilan biz adolatdan chekinmaymiz deganlar. Qarang, munofiqlarning uslublari bir xil bo'lar ekanda. Hayotingizda ham e'tibor beringda, munofiqlar bir musulmonlar orasini ixtilofga tushirish, o'zaro urushtirish uchun bir-birlari haqlaridagi gaplarni bir-birlariga yomon ko'rsatib, "Sen haqingda gapiryapti. Qara-qara seni gapirdi. Indamay turishingni qara" deb mana shunaqa provokatsiya qilishlik uslubiga harakat qilishgan. Lekin Oysha onamiz aytganlariki, "U mening shaxsiy hayotim u. Har qanaqa odam shunaqa o'zi yoqtirmasligi mumkin, lekin Ali'ning adolati, Ali'ning payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning nazlaridagi muhabbati inkor qilinmaydigan narsa."
odamlar ichida eng yaxshi ko'rganlari Fatima, erkaklar ichida eng yaxshi ko'rganlari uni eri Ali deganlar. Ko'p o'rinlarda o'sha Ali'ning nomini aytmaganlar, rivoyatlarda shunaqa. Misol uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni yuvgan odamlarni gapirganlarida, masalan, Ibn Abbos bo'lgan, yana bir sahoba bo'lganda, keyin yana bir kishi bordi deganlar. O'sha bir kishi borni Ali bo'lgan, Ali'ning nomini aytmaganlar. Yuvganlar ichida yana bir kishi bordi deganlar, o'sha bir kishi Ali bo'lgan. Lekin adolat yuzasidan, iymon taqozosi yuzasidan doimiy suratda haqiqatdan yuz o'girmaganlar Ali'ni yaxshi ko'rishligini aytganlar va shu hadis Fatima radhiyallohu anhaning fazilatlariga dalolat qiladi ekan. Misvar ibn Mahrama radhiyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Fatimatu bad'atun minni, faman aghdabaha aghdabani." Fatima mening bo'lagimdir, mening bir parchamdir. Kim uni g'azablantirsa, u meni g'azablantirgan bo'ladi deganlar, bu ham u zotning fazilatlariga dalolat qiladi. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-jannati va Fatimatu sayyidatu nisa'ihim illa ma kana li Maryam ibn Imron" degan ekanlar. Ya'ni jannatning eng sayyidlari, jannatning eng e'tiborli insonlari Hasan va Husayn degan ekanlar. Ya'ni e'tiborli yigitlari, eng sayyid yigitlari Hasan va Husayn. Va jannatning ayollari ichida eng sayyidasi Fatima degan ekanlar. Faqat Maryam ibn Imron istisno, Maryam ibn Imron alayhissalom butun dunyo ayollarining sayyidasi. Maryam onamizning oldiga tushadigani yo'q. Yana bir rivoyat bor. Dunyoda kamolatga yetgan erkaklar ko'p. Erkaklardan kamolatga yetishganlar ko'p. Lekin ayollardan 4 ta ayol kamolatga yetishgan deganlar. Ulardan bittasi Maryam binti Imron, ikkinchisi Osiyo zavjati Fir'aun, uchinchisi Xadija binti Huvaylid, to'rtinchisi Fatima binti Muhammad sallallohu alayhi vasallam degan ekanlar. Bu ham Fatima onamizning sharaf ma'nosida kamolatga yetgan ayollar safida ekanlariga dalolat qiladi. Radiyallohu anhum ajma'in. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot topganlaridan keyin kuchli qavliga ko'ra Fatima onamiz 6 oyda vafot topganlar. 6 oy o'tib vafot topganlar. Shi'alar, Shi'a jamoalari Fatima onamiz to'g'rilarida mubolag'ali gaplarga o'tib ketishgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot topganlarida Sadak degan yer bo'lgan. Bu payg'ambar alayhissalomning yerlari. Rasulullohning o'rinlariga xalifa sifatida Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'tirganlaridan keyin o'sha yerni so'raganlar Fatima onamiz, "Meni dadamdan qolgan yer menga beringlar" deganlarida Abu Bakr aytganlarki, "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan eshitganman. Payg'ambarlar meros qoldirmaydi. Ular qoldirgan narsa sadaqa bo'ladi" deganlar. Deb u yerni sadaqa qilib yuborganlar. Mana shu ma'nodan keyin Shi'alar Abu Bakr Siddiq haqlarida, Hazrat Umar radhiyallohu anhu haqlarida tuhmat gaplarni tarqatib yuborishgan.
munofiqlar tarqatadigan gaplarni o'sha paytdagi shiyalarning quruvchilari tarqatishgan. Qanaqa qilib tarqatishgan? Abu Bakr Fatimani yerini bermadi deyishgan. Haqligida deyishgan. Fatima radhiyallohu anhoning dalillari bor. Mana kitobulloh deganlar. Allohning kitobi o'rtamizda dalilmi deganlar? Ha, dalil. Allohning kitobida Sulaymon alayhissalom Davud alayhissalomdan meros olyapti-yu deganlar. Payg'ambardan mana meros olaman deganlar. Deganda Abu Bakr Siddiq aytganlarki, Allohga qasamki deganlar, men Rasulullohning amr buyruqlariga hech qachon xilof qilmayman deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan shaxsan o'zim eshitganman. Payg'ambarlar yer ham, tillo ham, kumush ham, ko'chmas mulk ham meros qoldirishmaydi. Ular kitob va hikmatni meros qoldirishadi. Ilmni meros qoldirishadi. Ulardan qolgan ilm meros. Uni olishga hamma haqli bo'ladi. O'shaning uchun ulamolarni varasatul anbiyo deyiladi. Shuning uchun Rasulullohga qilingan ta'na ulamolarga qilingan ta'na bilan gunohi yaqinlashtiriladi. Shuning uchun ulamolarni hurmat qilish Rasulullohning merosini hurmat qilish hisoblanadi. Shuning uchun ham ulamolarga nisbatan adovat qilganlar Rasulullohning manhajiga nisbatan adovat qilgan hisoblanadi. Va Fatima onamiz keltirayotgan dalil payg'ambardan payg'ambar meros olyapti. Uni ham payg'ambarlik merosi bor, u ham qoldirgan narsasini payg'ambarlik risolatiga sarflaydi. Lekin Rasulullohning o'zlarining ochiq-oydin hadislari bor. Mendan qolgan narsa payg'ambarlardan biz ma'sharul anbiya lam nuvarrisu deganlar. Biz payg'ambarlar jamoasi meros qoldirmaymiz. Ma taraknahu sadaqatun deganlar. Biz tark qilgan narsaning hammasi sadaqa bo'ladi deganlar deb buni bermaganlar. Shu bilan bu tinchigan. Hattoki ulamolar tarix silsilasida aytishadiki, Hazrati Alining davrlariga kelganda ham o'sha yerni qabul qilmaganlar. Chunki oldilardan o'zlaridan oldingi ilmga ergashganlar. Shiyalar nima deydi? Fatima onamiz deyishadi, bu merosni so'rab so'ragani borganlarida Umar kelib, uylaringni yoqib yuboraman deb janjal qildi. Fatima chiqqan paytida Fatimani urib belini sindirib qo'ydi. Qornida homilasi bor edi, o'sha beli sinishi bilan o'ldi deyishadi. Shiyalar Hazrati Umarni la'natlashni o'zlarining vojibotlari deyishadi. Sabab shu. Fatima onamizni mush bellarini sindirib qo'yganmish Hazrati Umar radhiyallohu anhu. Na'udhu billah. Noto'g'ri buxton narsa. Bu narsani aytib qo'yishimiz ertaga hayot davomida dinimizga, shariatimizga ta'na toshini otadigan shiyalar, besunnatlar, har turli mustashriqlar bunga o'xshagan gaplarni gapirsa, bu dalillarni bilib qo'yishimiz kerak. Fatima onamiz rozi bo'ladilar. Biz Ahli Sunna va jamoaning daliliga ko'ra Fatima onamiz 29 yoshlarda vafot topdilar. 6 oy Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning vafotlaridan keyin ovqat yemay qo'ygan ekanlar. Hech narsa tomoqlaridan o'tmagan ekan. O'shaning natijasida vafot topganlar deydi ulamolarimiz. Vafotlari kechqurun bo'lgan Hazrati Ali, Abbos bular qabrga tushgan, ya'ni Hazrati Alining o'zlari yuvganlar Fatima onamizni va oschilik bilan janozalarni o'qib ko'mishgan, janozani Abbos radhiyallohu anhu o'qigan ekanlar. Qabrga Abbos, Ali va Fadllar tushgan ekan qabrga qo'yishlarida. Makka davrida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Ka'baning oldida namoz o'qib turganlarida Qurayshning eng badbaxt jirkanch zodagonlari Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning namozlariga xalaqit qilishlik uchun bir tuyaning ichak chavoqlari, qorinlari najosatlarini ko'rsatishib, qaysi biringlar bu Muhammadning ustiga buni qo'yib qo'ya olaydi deb
o'zaro garov o'ynashgan ekan. Shunda ularning ichida eng badbaxti kelib, qorinlarini ko'tarib, najosatlarini ko'tarib kelishganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bellariga qarab turgan ekan sajda qilishlarini. Sajda qilgan zohatlar ustlariga qo'yib qo'ygan. Keyin ja va hahaholab kulishgan. Rivoyat qilgan zot Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bo'lsalar kerak. Aytadilarki, men jur'at qila olmadim, ko'rib turibman, borib jur'at qila olmadim olib tashlashlikka. Shunda qayerdandir Fatima kelib qoldi. Kelib sajdada qopib ketgan Rasulullohning ustilaridan o'sha najosatlar bilan bulg'angan qorin tuyaning ichak chavoqlarini olib tashladilar. Rasululloh sajdadan turdilar, namozlarini tugatib, Allohumma alayka bi Quraysh dedilar. Ey Alloh, mana shu Qurayshning shu zodagonlarini o'zingga topshirdim dedilar. Ya'ni duoyi bad qildilar. Duoyi bad qildilar. O'sha duoyi bad o'sha jamoaning keyinchalik badbaxt holda vafot topishligi bu duoning ijobatiga dalolat qiladi. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning eng mahbuba qizlaridan Fatima radhiyallohu anhoning fazilatlari sanab adoga yetmaydigan fazilatlar jannatning eng sayyidalaridan bo'ladilar. U kishining fazilatlari ma'nosida yuqoridagi hadislarni aytdik. Ustilariga boshqa xotin olmoqchi bo'lganlarida Hazrati Aliga "Qomisan" deganlar. Bu mendan, meni bo'lagim, unga kim azor bersa menga azor bergan bo'ladi deganlar va vafotlarida hayolariga dalolat qiladigan bir rivoyat bor. Bir sahobiyya ayol kirib ko'rgani kelib ziyorat qilib Rasulullohning qizlari deb ziyoratga kirganlarida yig'lagan ekanlar. "Ey Fatima, nimaga yig'layapsiz?" desalar, "Ertaga vafot topsam, o'lganimda men tobutimga ustimga mato yopaslar u, ha, shu mato yopganda ustilarim jasadlarimni sifati ko'rinib bilinib qoladimi?" deganda, "Ha, shunaqa" deganlarda, "Men qanaqa qilib hayo qilaman odamlarga jasadimning sifatlari ko'rinishidan hayo qilaman. Shunga bir narsa o'yla, sen top" deganlarida Umays bo'lsalar kerak, aytadilarki, "Bo'lmasa sizga bir yashikka o'xshagan, ya'ni tobutni har tomoniga bir ko'taradigan narsa ustiga bir yopinchiq qilaylikmi?" degan ekanlar va shuni amalga oshirishgan ekan. Muhaddislarimiz aytishadiki, Fatima radhiyallohu anha musulmon ayollar ichida ilk o'sha tobuti ustiga mato tashalgan zot bo'lganlar va buni men tafakkur qilib deydi muhaddislarimiz. Fatima onamizning hayolari hatto vafot topganda ham begona erkaklarning ko'ziga jasadlarining jismlarining sifati ko'rinmasligiga tashvish qilganlarini dalolat qiladi deyishadi. Biz tirik qizlarimiz, tirik ayollarimizning hayo borasida Fatima onamizdan o'rnak olishlariga da'vat qilamiz. Ozgina dunyoda, ozgina tabiat larini bulg'amasdan shu dunyoni o'zida satriga, shu dunyoni o'zida begonalarning ko'ziga sifatlanishdan qochishlariga da'vat qilamiz. Vaholanki, ayollarning fitratida ochiq oydinlik yo'q. Ochiq oydinlik fitrat buzilganda yuzaga chiqadi. Ayollar go'zallikka moyil bo'lishi, go'zal yurishi bu o'zining mahramlariga, eriga, o'ziga yaqin odamlarga nisbatan joiz bo'ladi. Lekin ko'cha-ko'yga chiqib ketayotganda bezanishi, boshqa erkaklarga, begona erkaklarga o'zining jismini, sifatlarini ko'rsatishi bu buzilgan tabiat. Sof tabiat hayo bilan bezangan bo'ladi. Ba'zi odamlar o'ylaydi, ba'zi ayollar, ba'zi qizlar o'ylaydi. "Men berkinsam, ro'mol o'rasam, ko'chaga chiqmasam, men erga tega olmay qolaman" deydi. Yoki ba'zilar bunday demasa ham, ba'zilar shunaqa vasvas qiladi. "A ro'mol o'rab olsang, o'ranib olsang, kim tega kim oladi seni? Qop ketasan" deydi. Lekin bilmaydiki, hayolik bo'lsa, ibonlik bo'lsa, o'zini satriga, o'zini halollikka tortgan ayollar qizlarimizga, hayoli, iboli erkaklar
eri ayolini himoya qila oladigan, uning iffati shani uchun jonini fido qila oladigan erkaklar ro'baro bo'ladi. Ochiq-sochiq bo'lsa, har turli yo'llarni o'zida sinab ko'radigan ayollar bo'lsa, har turli yo'llarda yurgan erkaklarga ro'baro bo'ladi. Fatima onamiz o'lim to'shagida yotganlarida mening jasadimning vafot topgan jasadimning sifatlari erkaklarga ko'rinmasin deyaptilar. O'sha holda ayollarga tobut qilib tepasiga yopinchiqni ko'tarib qilinishlik Fatima onamizning sunnatlari. O'sha zot shu ishni amalga oshirganlar. Ayollar hayo biroz qotdiga. Aytishimiz kerak bo'lgan ko'p narsalarni aytdik. Endi bundan tashqari shiyalar bilan ahli sunna o'rtasida ixtilofli gaplarni gapirdik. Biz ahli sunna va jamoa o'laroq o'zimizning ilmiy manbalarimizni to'g'ri tahlilini bilib olishimiz kerak. Hayot yer yumaloq, ko'p o'rinlarda yuzma-yuz kelib qolishimiz mumkin. Shuning uchun ularga nisbatan biz o'zimizni dalilimizni yaxshi shakllantirib olishimiz kerak. Hizb-ut Tahrir jamoasining bir da'vosi bor. 3 kun xalifaga bay'at qilmay yashagan odam o'lsa, jahiliyat o'limida o'ladi degan da'voni qilishadi. Bunga o'xshagan hadislar, dalolatga o'xshagan hadislarni keltirishadi va bular bilan ommalashtirib, hozir xalifani o'rnatishimiz kerak, bo'lmasa jahiliyatda o'lib ketyapmiz degan da'voni qilishadi. Vaholanki Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga Fatima onamiz bay'at qilmaganlar. Bu nimaga dalolat qiladi? U o'sha ijtimoiy siyosiy ahvolni ushlashlikka dalolat qiladi hadis shariflar. Lekin Hizb-ut Tahrir jamoasining siyosiy maslaklari, siyosiy maqsadlari musulmonlarning o'rtasidagi ahli sunna va jamoani o'rtasini bo'lishga xizmat qiladi. O'shaning uchun ularning gaplariga ko'p ergashib ketmaslik kerak. Ularning fikrlariga ko'p anaqa qilmaslik kerak. Mahliyo bo'lmaslik kerak. Yana qiziqligi shundaki, Hizb-ut Tahrir jamoasining keltirayotgan dalillarini ko'rsangiz, misol uchun deylik, ba'zi ulamolardan dalil keltirishadi. Mana bu kitobda bunday deyilgan, bu kitobda bunday deyilgan. O'sha kitobning musanniflarini ko'rsangiz, xilofatni ag'dargan jamiyatning ulamolari hisoblanishadi. Ziddiyat ya'ni. Shuning uchun Fatima onamizning siyratlarida bu ham bor. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu to'g'rilaridagi mavzuni qo'zg'ashadi. Bu qo'zg'algan mavzuning aslini bilishlik uchun biz Fatima onamizning hayotlarini, umrlarining oxiridagi hayotlarini yaxshi o'rganishimiz kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot topganlaridan keyin ovqat yeyishni tark qilib qo'yganlar, yemaganlar. Kechasi bilan ya abata deb chiqarkanlar. Ey otajon deb chiqarkanlar. Bunaqangi o'zi bilan o'zi bo'lib qolgan, eng yaxshi ko'rgan otasini, payg'ambarni, hidoyatchisini yo'qotgan qiz borib bay'at qilishlikka ko'ngillariga sig'magan hech narsa. 6 oyda vafot topganlar. Bundan siyosiy nimadir chiqarishga urinmaslik kerak. Ya'ni u kishini jahiliyat o'limida o'ldi deb da'vo qila olmaydi, hech kim da'vo qila olmaydi. Rasululloh jannatning sayyidasi deb turibdilar. Jannatning eng sayyidalaridan deb turibdilar. Demak, umumiy xulosamiz shu. Savol-javoblarga o'tamiz desak, vaqtimiz yetadimi, yo'qmi, necha bo'ldi soat? 11 bo'libdi. Men o'zi futbolga qiziqmayman. Menga futbol boshlandi. Hozir bizni kuzatayotganlarni ham futbolga qiziqqanlar bo'lsa, majburlab ushlab o'tirmaymiz. Savol-javoblarimiz, bir-ikkitalarga savol-javoblarga qaraymiz. Alloh nasib qilsa, kelasi suhbatlarimizda yana bu ayollar to'g'risidagi suhbatimizni inshaalloh davom ettiramiz. Savollar o'qiy olasizmi siz? Yo'q, bunda yo'q, internet yo'qda.
İnternet yok. Katta turganim reklama qilaymikin? Yangi ochilgan joy ekan bu Namanganda. 400 yulduzlik hotel, ya'ni mehmonxona ochilibdi. Shedevr Plaza degan. Shuni yonida Zaytun degan turk menyulari asosida qahvaxona ochilgan, ya'ni restoran tipida. Menimcha birinchi marta bu professional, ya'ni qahva, kofe damlash shu yerda bo'lyapti. O'shanga birga keldik. Reklama qilib qo'yay, mayli. Mana bu yozga o'tiradigan joy ekan. Bu yerda futbol uchun alohida joy qo'yishgan. Ichkarida restoranning o'zi ekan mana. Kecha mehmon birinchi ochilishi. 3 kun bo'pti bugun, 3-chi kun. Shu joydamiz. İnternetim bu Norun tumanida turdik. O'zimizni paytib shaharchaga borib turdik. Bu joyda internetimiz yo'qligi uchun bog'lana olmayotdik. Bugun mana alhamdulillah navbatdagi suhbatni davom ettirib oldik. Mana endi savol-javoblarga o'tamiz. Ovozni o'chirib qo'yasizmi? Savollar bo'lsa o'qing-chi. 4-ta savol esimda qoldi. Ikki so'radilar. Namozda safda yosh bolalar kattalardan bitta safda tursa bo'ladimi? Abbasxon degan kishi. Xo'p, Abbasxon degan birodarimiz savol bergan ekanlar. Namozda yosh bolalar kattalar bilan bitta safda tursa bo'ladimi degan ekanlar. Yosh bolalarning fiqhi namozda yosh bolalar o'zi 3 xil toifa bo'ladi. Birinchisi balog'atga ya'ni balog'atga yetmagan u, lekin aqli hushi joyida bo'lgan bolalar. Balog'atga yetmagan, aqli hushi joyida emas bolalar. Yana o'sha sabiy bo'lgan bolalar bor, 3-chi turi. Sabiy bolalarning masjidga borishligidagi fiqh joy bo'lsa, alohida sharoit qilib qo'yilgan bo'lsa, joiz bo'laveradi, lekin afzal unaqangi yosh bolalarni yig'lab hamma yo'ni buzib yuboradigan bolalarni masjidga olib bormaslik kerak. Bu boshqa namozxonlarning ibodatdagi odamlarning ibodatiga ta'sir qiladi. Yana bitta toifa bor, yosh bolalar aqli hushi joyida emas. Masjidga kiradi, o'zi 7-8-9 yosh misol uchun to'polon janjal qilib, urush qilib, baqir-chaqir qilib, u ham namozxonlarga xalaqit qiladi. Bularni ham ta'lim bermasdan, masjid odobini o'rgatmasdan masjidga olib bormaslik kerak. 3-chi toifalari bor, ular aqli hushi joyida, aytgan gapingizda turadi, janjal to'polon qilmaydi. Bularni masjidga olib borish mumkin. Ular aytgan gapingizni qabul qiladi. Aytasizki, jamoat bo'lganda kattalarni ichiga kirib ketmaysiz. Siz orqa safda, eng orqa safda turasiz. Kattalar bilan bitta jamoatda turmaysiz, deyiladi. Buni bolaning o'zi bilish kerak. Ya'ni namozxon odam o't orqaga, bu yoqqa o't deb janjal qilmasdan ota yoki aka buni namozga jo'natayotgan paytda yoki olib kelayotgan paytda tushuntirib qo'yish kerak. O'g'lim yoki ukam, siz orqada turasiz, birga turmaysiz jamoat bilan deyish kerak. O'sha yosh bolalarning alohida safi kattalar bilan birga aralashib ketmasligi kerak bo'ladi. Mavzu yuzasidan bir savol beriladi. Bizda nimaga ayol kishi vafot etgandan keyin eriga nomahramlik qoladi deyilgan. Ali roziyallohu anhu Fatima onamiz o'zlari yuvgan ekanlar-ku deyapti. Muhammad Rizo adashmasam yo'q, Abu Rizo shunaqa ismi. Ya'ni nima uchun Ali roziyallohu anhu Fatima onamizni yuvganlar? Bizni mazhabda er xotin vafot topsa er nikoh uziladi-yu, nomahram bo'ladi-yu, boshqa mazhablar jumhurligida nimaga bunaqa degan gap savol beribdilar. Bunga men javob bergan edim. Lekin yana qaytar takrorlashga to'g'ri kelyapti. Jumhurning nazdida er xotin vafot topsa nikoh soq bo'lmaydi, yusa bo'laveradi er deydi. Lekin bizni hanafiylarda yo'q, er nomahram bo'ladi deyiladi. Lekin ayol eriniga nisbatan nomahram bo'lmasligiga muttafaqim alay, bunda ixtilof yo'q, hamma aytadi. Lekin
Er nomahram bo'lib qolishligi bizni hanafiylarga ko'ra xususiyat ma'nosida dalil keltiriladi. Ya'ni Ali radhiyallohu anhu Fatimani yuganlar, Usmon radhiyallohu anhu Ummu Gulsumni Ruqayyani yuganlar, shunga o'xshagan holatlar bor. Mana Buxoriyda bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam janozadan kelganlarida Oysha onamizga aytganlar. Qatdan keldingiz deganlarida janozadan keldim, sen ham o'lsang, seni ham o'zim yuvib, o'zim ko'maman deganlar. Bu ham bor. Shularni dalil qiladi jumhur. Bizi hanafilar aytadiki, bularning barchasi Rasulullohning nasablariga, oilalariga tegishli mavzular. Kim Rasulullohning oilalariga tegishli bo'lsa, ular nomahram bo'lmaydi. Bunga misol qilib Hazrati Umarning Zaynabga, ya'ni Alining qizlariga sovchi bo'lganlarini dalil qilishadi bizi hanafilar. Hazrati Umar aytadilarki, hamma nasablar qiyomatda uziladi. Illa Rasulullohga bog'langan nasablar uzilmaydi. Mana shuning uchun deydilar, men Alining qiziga sovchi bo'ldim Rasulullohning nasablariga bog'lanishlik uchun. Alidan so'raganlar, Zaynabni menga ber. Men ham Rasulullohning nasablariga qo'shilib bog'lanib olay. Deganlarda Hazrati Ali Zaynabni jo'natganlar qizlarini. Aytganlarki, agar balog'atga yetgan bo'lsa olib qolavering, balog'atga yetmagan bo'lsa qaytarib yuboring deganlar. Zaynabni olib kelishganlarida pochalarini ko'tarib ko'rganlar. Ko'tarib ko'rganlarida Zaynab aytganlarki, agar musulmonlarning amiri bo'lmaganingizda edi, bir tarsik tushirardim deganlar. Keyin ha balog'atga yetgan ekan deb nikohlariga olganlar. Shu nikoh Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qizlari bilan nikohlanib olib, u zotning nasablariga qiyomatda qo'shilishlik uchun qilganlar. Bizi hanafiylar shuni dalil qilib aytishadiki, o'sha yuvganlarning hammasi Rasulullohning qizlariga aloqador odamlar. Usmon shu ishni qilganlar, Ali bu ishni qilganlar va o'zlari Oysha onamizga aytganlar. Oysha onamizga aytganlar. Abdurrahmon ibn Avf haqida ham bor, lekin Abdurrahmon ibn Avfning bu hodisalari mutlaq dalilga ya'ni hammaning ruxsatiga o'tmaydi deb biz hanafilar shu dalilni keltirishadi. Futbol qizib ketdi-yu, 3 minutda 2 ta gol urishdi. 1-1 bo'ldi hozircha. Ne bo'ldi o'zimni qo'yamiz. O'zimga 4 tacha savol bo'ldi, xolos, 2 tasi o'sha esda qoladi. Sarvar Abidov, telefonsiz muloqot qiling debdilar. U qanaqa bo'ladi u? Telefon bo'lmasa qanaqa muloqot qilaman? Buni qo'lda ko'tarib olganim aytdingizmi? Qiziq-ku. Sizdan profilsiz kiring bu yoqqa. Salom bergan birodarimizga va alaykum assalom va rahmatulloh. Fardo Indigi profildan birodarim savol beryaptilar. Kiril harfida yozilganini o'qib yodlasa bo'ladimi Qur'on suralarini? Sabab arab harfini tez o'qiy olmayman debdilar. Yo'q. Kiril harflaridagi yozuvlar Qur'on oyatlarining aslini ifoda qila olmaydi. Albatta Qur'on oyatlarini qorilarni o'zidan eshitib, tajvidlarini o'rniga qo'yib yodlashga harakat qilish kerak. Kiril harflarida asl harflarni chiqarib bo'lmaydi. O'tkir Serjanov degan birodarimiz, assalomu alaykum, savol bor edi. Mol bozorda shu yerini o'zida molni olib sotishga bo'ladimi debdilar. Bo'ladi.
bayning bunga o'xshagan bayga qanday dalilingiz bor desa, ulamolar aytadiki, bay ahallallohul bay'a degan Alloh taolo bayni halol qildi deganda mutlaq aytgan. Ahallallohu al bay'a degan. Savdo turining barchasini halol degan. Savdo qilsa, yolg'on aralashmasa, g'ash bo'lmasa, harom narsa sotmasa, harom narsa sotib olmasa, bu savdo turi bo'laveradi. Shuni dalil qilishadi. Olgan joyida qaytadan sotib olishi joiz bo'laveradi. Muhammad Rizo birodarimiz savollariga javob berdik. Mustafa Abu Fatima degan birodarimiz savol, Rasululloh sahobalaridan musannoni aytib bersangiz domla va Ertug'rul G'ozi haqida ham debdilar. Ertug'rul haqida alohida kino beryapti, o'zbekchaga tarjima qilishdi. Shu kinoni ko'rishni tavsiya qilaman. Bu tarixiy faktlar asosida ishlangan kino. Obrazlar, ssenariylar biroz badiylashtirilgandir, lekin shaxslar tarixiy shaxslar. Ertug'rulning otasi Sulaymon shoh degan odam, bu bizni o'zimizdan ketgan, shu Turkmanistondan, Turkistondan ketgan odamlar, Yassaviy tariqatining mansublari bo'lishgan. Bizni o'zbeklar turk sifatida dunyoga tanilgan, Turkiyaning bugungi kundagi holatiga kelishiga asos solgan odamlar. Bular Sulaymon shohning ma'badi bor, Sulaymon shohning ma'badi deyiladi. Bu Suriyaning yerlarida bo'lgan. Suriyada urush bo'lib turgan paytida Turkiya hukumati maxfiy operatsiya, maxfiy amaliyot o'tkazib, o'sha Sulaymon shohning turbasini, ya'ni tuprog'ini olib ko'chirib, yana ichkariroqqa Turkiyaning yeriga ko'chirib olib kelishdi IŞİD bo'lgan paytda. Chunki IŞİD qayerda qanaqa maqbara bo'lsa, borib portlatadi. Bular o'sha Sulaymon shohning maqbarasini olib kelib, Turkiyaga yaqinroq joyga ko'mishda qaytadan maqbara qilib qo'yishdi. Bu Sulaymon shoh Ertug'rulning otasi hisoblanadi. Ertug'rul 3 ta o'g'il ko'radi, shundan bittasi Usmon. Usmon shu Usmoniy xilofatiga asos solgan odam bo'ladi. Bu tarixiy faktlar inshaalloh tarix suhbatlarimizda bu joyga yetib kelsak astoydil gaplashamiz. Lekin shu kinoni ko'rishni tavsiya qilaman. Sahobalar haqlarida ham Alloh nasib qilsa suhbatlarimizda gaplashamiz. Tolibjon degan profildan birodarimiz. Ustoz, Islom botinidagi iymonsiz qabul qilinmaydimi deb savol beryaptilar. Savol biroz mavhumroq. Mavhumligi mavzu Islom bilan iymon o'zaro bir-biridan farq qiladimi degan ma'noga aloqador bo'ladi. Bu mavzu. Yo, mal turursin. O'rtacha yaxshi bo'ladi. Bitta amerikani kofe qilib berishadimi? Xo'p, Islom bu taslim, salomatlik, zohiriy amallarga dalolat qiladi. Men musulmonman degan odam zohiriy amallarni bajarayotgan odam hisoblanadi. Musulmonlikchilik. Men mo'minman degan odam iymon, ichki, qalbiy amallarga dalolat qiladi iymon. Abu Hanifa rahimahulloh Fihul Akbar kitobida iymon bilan islomni bir narsaning tashi bilan ichiga o'xshatadilar. Va aytadilarki, ichi yo'q narsaning tashi bo'lmaydi, tashi yo'q narsaning ichi bo'lmaydi. Bular bir-biriga bog'liq narsalar deganlar. Albatta, u bursiz, bu usiz qabul bo'lmaydi. Bu aniq umumiy ma'noda. Lekin shariat zohirga qaraydi. Bir odam zohirda musulmonman desa, uni mu'min deb qabul qilaveramiz. Musulmonman degan odamni mu'min deb biz qabul qilaveramiz. Musulmonning shar'iy muomalasini qilaveramiz. Nikohiga, guvohligiga, ro'zasiga, boshqa ibodatlariga biz ishonaveramiz. Zoh qalbini Allohga topshiramiz. Uni qalbida nima borligini taftish qilishlikka buyurilmaganmiz. Thank you.
Javohir Qodirov degan birodarimiz. Bir tanishim namoz o'qishda 2-3 marta tahorat yangilaydi yil sababidan. Lekin eshitishim bo'yicha ovozi va hidi chiqmaydigan yil tahorat bo'lmasa ekan, shu to'g'rimi debdilar. Hadis sharifda shu hadis kelgan, ovozi bo'lmasa qorni qurullaydigan odamlar ma'nosida savol qilishgan. Ba'zi sahobalar kimdir so'raganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ovozi chiqmasa, hidi chiqmasa namozingni davom ettiraver, vasvas degan ma'noda tavsiya qilganlar. Bu zohir shunaqa. Bu degani haqiqatda yil chiqsa-yu, na hidi, na ovozi bilinmasa tahorat sinmaydi degani emas. Yil chiqsa albatta tahorat sinadi. Yil chiqishligi tahoratni sindiradi. Uni yilni chiqqanligini insonni o'zi bilish kerak. Boshqa odam unga dalil bo'lib bera olmaydi. U hidi chiqmadi-yu, ovozi bilinmadi-yu, tahoratim sinmadi deyishlik zohir ma'nosi bilan bunaqa ushlashlik to'g'ri emas. Shuning uchun to'g'ri hadisni to'g'ri ma'nosini bilib olishimiz kerak. Ali To'rayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Bir o'rinda ikki tomonni musulmon va kofirni manfaati yoki zarari jamlanib qolsa, qay biriga yon bosish o'rinliroq? Ya'ni biriga yon bossa, ikkinchisiga zarar bo'lyapti debdilar. Bunga o'xshagan narsalarda umumiy qoida bor. Az-zararu yuzal degan. Zarar ketkaziladi aslida. Imkon qadar zararli narsalarni yo'qotishga harakat qilish kerak. Kimga bo'lishdan qat'iy nazar. Yo'qotish imkoniyati yo'q. Kimgadir zarar bo'lishligi ehtimoli bor desa, ikkinchi qoida bor, axafu dararayn olinadi. Zarar yengilrog'i olinadi. Bu umumiy musulmonlar manfaati, maslahati ma'nosidagi gaplar. Lekin kofir bilan musulmon o'rtasidagi muomalalarda kofirning tarafini olib musulmonga zarar bo'ladigan ish qilinmaydi. Bu mutlaq harom ish hisoblanadi. Kofirga ham qo'ldan kelgancha insoniylik ma'nosida huda behudaga zarar berilmaydi, lekin dinga zarar berayotgan bo'lsa, uning zararini oldini olish, u zarar ko'rsa ham musulmonlarning himoyasi uchun harakat qilishlik musulmonlarning vazifasi hisoblanadi. Bu al-valo val-baro degan tushuncha bor iymonda, iymon aqida tushunchalarida. O'sha mavzularda buni batafsil o'rgatiladi. Alloh nasib qilsa duo qilinglar. Bu mavzularni ham turkum suhbatlarimizda davomida aytamiz. Xurshid G'aziyev degan birodarimiz. Yosh bola oldinda bo'sh joy turgan bo'lsa ham o'tmay turish kerakmi? Ular yo'q, o'tmaydi. Bo'sh joyni kattalar to'ldiradi. Yoshlarning safi orqada. Ham futbol ko'rib, ham eshityapsizlar shekilli. Abduvahob Xolmirzayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Yahudiylar to'g'risida so'zlab bersangiz, iltimos debdilar. Yahudiylar bugungi kundagi yahudiy tushunchasi bu millat tushunchasi hisoblanadi. Ya'ni yahudiylik millat. Bir inson yahudiy bo'la olmaydi o'zi. Yahudiylikni qabul qila olmaydi. Yahudiylik tug'ilish bilan yahudiy bo'ladi. Yahudiylarda nisbat onaga beriladi. Onasi yahudiy bo'lsa, bolasi yahudiy deyiladi. Yahudiylik ikki xil toifaga bo'linadi. Bittasi sof e'tiqodi tushunchasi bo'yicha dindor bo'lgan yahudiylar bor, ya'ni uni sof degani bular diniy ma'nodagi sof tushunchadagi yahudiylar. Adashgan yahudiylar payg'ambar alayhissalomni bilib turib unga e'tiqod qilib iymon keltirmasa, ularning Rasulullohning
guvohliklari, dalolatlari bo'yicha jahannamga ketadi aniq. Lekin bu toifalari radikal tushunchalarda bo'lmaydi. Ular aytishadiki, yahudiylar sochilgan millat, yer yuzida biz doimiy suratda shu sochilib yashashimiz kerak degan tushunchalari bor. Ularning Tavrot ilohiy kitobimiz deyishadi, lekin Tavrotning asli yo'q. O'rniga Talmud degan kitobdan foydalanishadi. Tavrotdan ko'chirma, ba'zi to'ldirmalar, xullas tafsirga o'xshagan bir kitoblari bor. Shunaqa tushunchadagi yahudiylar bor. Bu yahudiylar hozirgi kundagi musulmonlar bilan ham kelishadi. Xususan Falastin masalasida ular Izrail davlatiga qarshi, yahudiylarning o'zlari Falastinning yerlarini bosib olinishligiga qarshi bo'lgan yahudiy toifasi. Ikkinchi bir toifasi bor, yahudiylikdan kelib chiqqan. Ular ham Talmudga e'tiqod qilishadi. Ular radikal tushunchadagi yahudiylar. Ular siyosiy ma'noda bugungi kunda yahudiylarning millatining tepasida turgan siyosatchilari. Ularni sionistlar deyiladi. Sionizm tashkiloti. Uning asoschilarini aytganman, 1800-yilning oxirlari, 1900-yil boshlarida qurishgan. Birinchi bo'lib tashkil o'sha yahudiylarning pullarini yig'ib, bitta joyga to'plab tashkil qilgan inson Theodor Herzl degan odam. Theodor Herzl deb yozadi ruslar, o'zi Herzl deb o'qiymiz biz. Va Emmanuel Carasso degan odam bo'lgan. Bu ikkalasi o'rtada maqsad qilishib, matbaxona ochishadi. Pulsa yahudiylarning pulini bir joyga yig'ishib, Abdulhamid xonni taxtdan ag'darishga katta pul tikishib, Izraildan yer olishlik uchun juda katta urinishlarni qilishgan. Bu ikkalasi ham Izraildan yer olinishini, ya'ni Falastinning yeridan yer olinishini ko'rmagan, o'lib ketgan. Lekin shularning tashkilotidan davom ettirganlar oxiri 2. jahon urushi tugagandan keyin 48-yilda Stalinni ko'ndirishib, Izraildan hozirgi yerni olishib, keyin bosqinchilikni boshlashgan. Bu tushunchadagi siyosiy sionizm tashkiloti, bular terror tashkiloti sifatida ba'zi siyosatchilar tomonidan aytildi. Hatto mana Turkiyaning prezident boshbaqani hozirgi kunda prezidenti Recep Tayyip Erdoğan shu sionizm tashkilotini terror tashkiloti dedi. Ular birovning yeriga kirib, birovning joyini, birovning yerini bosib olishyapti. Har kuni janjal o'sha Falastinda. Falastindagi janjal musulmonlarning e'tiborini chalg'itish uchun Suriyada, Iroqda, Turkiyada ataydan urush chiqarildi. IShID tashkilotlari shuning uchun xizmat qildi. Butun dunyodagi musulmonlar orasidagi ixtilofli mavzularni qo'zg'alishiga asl sabab Izraelda doimiy ma'noda tinchlik bo'lib turish uchun qilinadi. Hamma ixtilofli mavzularga pul tikiladi. Shu sionizm tashkilotining asoschilari tikadi. Dunyoda axborot vositalarining 98% shu sionizm tashkilotiga aloqador. BBC'ga sionizm pul to'laydi. Ey BBC'da ishlayotgan o'zini musulmonman deyotganlar, kimga xizmat qilayotganingizni biz bilamiz. Kim sizga pul berayotganini bilamiz. O'zingizni haqiqatparvar ko'rsatib, o'zingizcha musulmonlarning orasiga har xil turli fitnalarni qo'zg'ashlik bilan haqiqatparvar ko'rsatmang o'zingizni. Siz nima uchun Galiboylarni reklama qilyapsiz? Nima uchun bilasizmi? Chunki sizga sionizm tashkiloti pul beryapti. Ey Pahlavon Sodiq, ko'zingizni oching. Kimga xizmat qilayotganingizni biz bilamiz, ilmiy asosda bilamiz. Sizga kim pul berayotganligini bilamiz. Haqiqatparvarmish. Sionizmning haqiqatiga xizmat qilyapsiz siz. 4000 yillik aqidasiga xizmat qilyapsiz. Ularning armiyasida qurol ko'tarib xizmat qilyapsiz. Yana bizga gapirasiz. Saroy mullasi deb. Siz kimni mullasisiz? Sionizmni mullasisiz. Sionizmni surnaysiz. Ko'zingizni oching. Yahudiylar haqida, hamma yahudiyni ham qoralashga haqqimiz yo'q. Bani Isroil Qur'oni Karimda zikri kelgan. Isroil Yaqub alayhissalomning ismlari, tarixiy shaxslar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bobolarida amakilari, Ishoqning avlodlaridan, Ismoilning avlodlaridan Rasululloh tug'ilgan. Bular tarixiy faktlar. Lekin ey BBC da, Ozodlikda, Amerika ovozida ishlayotganlar,
siyanizmga ishlayapsizlar. O'zingizni oqlab, o'zingizcha bizga qarshi provokativ hujumlarni qilishlik bilan o'zingizlarni oqla olmaysizlar. Iymoninglar bo'lsa, musulmonman desanglar, sizlarga islom nuqtai nazaridan topayotgan pulinglarni bir ko'rib olinglar. Nima ish qilyapkaning ko'rib olinglar. Ikkita sotak tuhmat tarqatdi. Nimaymiş? Men ozodlikka o'zimni rekvizitlarimni jo'natganimishman. Ozodlik radiosida ishlashlik uchun. Men musulmon odamman, musulmon odamman. E'tiqodimga zid ozodlikda ishlash. Meni e'tiqodimga zid. E'tiqod erkinligi bor-ya, men e'tiqodim erkin odamman men. Dunyoni pulini bersa ham ozodlikka ishlamayman men. Yahudiylar pul to'lagan tashkilot. Har kimning ixtiyori o'zida, kimga xizmat qilayotganini o'zi biladi. Meni e'tiqodimga to'g'ri kelmaydi u. O'sha gapni tarqatganlarning ichida shu orzusi bor. O'zi harakat qilgan ozodlik ularni ishga olmagan. Shuning uchun meni ham shunaqa deb o'ylaydi. Bittasi quruq shu Amerikada yurgan. Shu gapni tarqatdi. Menmush ozodlikka rekvizit jo'natganimishman. Shu siyanizm tashkilotini jinoyatlari ochiq oydin. Ya'ni ular parlamental jinoyatchilar, ya'ni davlat qurgan jinoyatchilar. Bugungi kundagi hamma fitnalarning ostida shular borligini ko'pchilik biladi, siyosatchilar ko'p yaxshi biladi. Shunga ko'zimizni ochishimiz kerak. Abbosbek Po'latov degan birodarimiz savol, domla savolim. Men bir korxonada ishlayman. Mening korxonamga kerakli narsani bozordan nasiyaga olaman va ertasi kuni korxonamdan pulini olib borib beraman. Shu molni ustiga o'zim ozgina narx qo'yib korxonamga tutib bersam bo'ladimi debdilar. Savol mavhum. Siz korxonada oylik olayotgan bo'lsangiz va korxona sizga o'sha bozordan korxonaga kerakli narsani olib kelishlik uchun vakil qilgan bo'lsa va siz oylik olib turib yana korxonaning ustiga pul qo'yib beradigan bo'lsangiz bo'lmaydi, joiz emas. Chunki siz oylik olyapsiz, u borib kelish sizning ishingiz. Korxonani aldashlikka haqqimiz bo'lmaydi, yolg'on ishlatilgan bo'ladi. Lekin korxona aytsaki, men sizga oylik beraman, kamroq oyligimiz, lekin siz bozorga borib shu ishlarni qilib kelasiz va olib kelgan molni ustiga falon foiz o'zingiz qo'yishga haqqingiz bor desa, o'zi rozi-rizolik bilan bo'ladigan bo'lsa, unda joiz bo'lardi. Bu ham ixtilofli, chunki ham zominlik, ham ajrlik jam bo'lmaydi. Al-ajru va-domon la yajtami'an degan qoida bor. Ya'ni ham oylik olib turib, ham zimmasiga bir narsani zomin bo'lish joiz emas deydi bizni fuqaholarimiz. U nima degani? Oylik ishlab turgan odam olib kelayotgan molga zomin bo'lmaydi. Pul qo'yishlik bo'lsa, masalan, savdo qilib sotmoqchi bo'lgan odam zomin bo'ladi. Ikkalasini jamlab bo'lmaydi. Yo, uni ishlash kerak, oyligini tark qilib chiqib, bu yerdan pul olish kerak, yoki oylikka qanoat hosil qilish kerak. Namanganga xush kelibsiz debdilar Isroil Ibrahimov degan birodarimiz. Xush vaqt bo'ling. Xayrullo Hamidov sharhi deyaptilar. Xayrullo gol bo'lsa baqirib o'ryapti. Issiqda qanday qilib kofe deyaptilar. Issiqda kofe ichish kerak o'zi. Ozgina qoldi gol bo'lishiga. Xo'p. Ummu Muhammad Zamon degan singlimiz duo so'rayaptilar.
ota onalarini, umr yo'ldoshlarini, farzandlari Anvar, Fozil, Muhammad Zo, Muhammad zamonlarini haqqiga duo qilsangiz, Alloh uchun iltimos. Anvar bu yil Jahon tillar universiteti kirmoqchi, duo qilib bersangiz iltimos. Barcha umid qilganlar qatorida u ham Robbimning qudrati va marhamati bilan kirib olsa inshaalloh debdilar. Inshaalloh duo qilamiz. Duo so'ragan barcha birodarlarimiz qalblaridagi ezgu niyat maqsadlarga Alloh taolo yetkazsin. O'qishga topshirgan, ishga topshirgan, bir ishni boshlayotgan birodarlarning barchalariga Alloh subhanahu va taoloning qadarida nima yaxshilik bo'lsa, o'sha natijani berishini so'raymiz. Ba'zan o'qishga kirish yaxshilik bo'lsa, ba'zan kirmaslik ham yaxshilik bo'lishi mumkin. O'shaning uchun qadar so'raganda, istixora namoz o'qilganda, Allohumma in kunta ta'lam anna hadhihi al-amr yoki anna hadha al-amr khayru li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi diladi. Ey Allohim, shu ish mening kelajagimda, dinimda, hayotimda, mamotimda men uchun yaxshilik bo'ladigan bo'lsa, uni taqdir qil, yomonlik bo'ladigan bo'lsa, uni uzoq qil deb duo qilamiz. Qadarning nimasi biz uchun yaxshiligini bilmaymiz. Albatta, harakat qilamiz, o'qishga kirish albatta yaxshilik deb o'ylaymiz, harakat qilish kerak. Yaxshilik bo'lsa, Alloh taolo u o'qishlarda natijalarni o'zi ato qilsin, ko'ngillarimizni ko'taradigan, musulmonlarga xizmat qiladigan, ota-onasiga dunyo oxiratda rahmat olib beradigan farzand bo'lishlarini nasib qilsin. Jamshid Umarbekov, yil chiqqanda mustahab qilish shartmi debdilar? Yo'q. Yil chiqqanda mustahab qilinmaydi. Baxtiyor Ganijanov degan birodarimiz Ikhvonul Muslimin firqasi haqida ma'lumot bersangiz debdilar. Ikhvonul Muslimin jamoasi bu juda katta jamoat. 50 yil, 60 yil, ba'zi 70-80 yillik jamoat hisoblanadi. Misrda shakllangan. Buni ilk shakllantirgan odamlar jamoalar bor. Bu jamoani to'g'risida juda ko'p gaplar ko'p. Shu jamoaning ba'zi ajrab chiqqan toifalaridan Hizb-i Tahrirlar, boshqa jamoalar, ba'zi jamoalar chiqqan. Balki toifalar to'g'risidagi suhbatlarda astoydi to'xtalarmiz, xudo xolasa. Fardo Indigi degan birodarimiz, domla bezalkogol piva ichish joizmi? Bu ichimlikni bo'ladi deyishyapti. Javob uchun rahmat debdilar. O'zi bezalkogol bo'lsa nomi piva bo'lmaslik kerak-da. Piva bo'lsa alkogol bo'lish kerak. Endi bezalkogol piva deb nom qo'yishyapti. Shariat nima deydi? Innal asla fil ashyai al ibahatu deydi. Narsalarda aslida mubohlik asl hisoblanadi. Alkogol moddasi bo'lmasa, harom modda ichida bo'lmasa, uni nomi nima bo'lishdan qat'iy nazar o'zi muboh bo'ladi aslida. Lekin baribir hech kim yoqtirib, musulmon odam tabiatan uni yoqtirib anaqa qilmaydi, ya'ni ichib yurmaydi. Ko'p joylarda buni fatvo bo'yicha bo'laveradi, joiz deydi, lekin hamma unga ishqivoz emas. Qiziq bir gap. O'sha yoshligidan ibodatda yurgan ko'tuzi hech bunaqa ko'cha jaholatini ko'rmagan odamlar yig'ilib shu bezalkogol piva haqida gaplashib tursa, domla bo'laveradi, ichsa bo'ladi desa, olib kelishdi domlaning oldiga. Ammo ichib ko'ribdi, domla ham ichibdi-da. Qalay ekan domla desa, haqiqiysin ta'miga o'xshar ekanmi dermish. O'shanga o'xshagan bu ta'mini bilmayman, lekin piva degandan keyin o'sha piva, alkogol piva ishlab chiqaradigan zavodda chiqayotgan bo'lsa, uning idishlarida qatron degan, tozalash degan narsa bo'lmaydi. O'shani ichmasa o'lib qolmaydi odam, ya'ni. U eng zarurat narsa emas, degan havodek, suvdek zarur narsa emas. Ja ishqivoz bo'lsangiz, ja piva ichib o'tirmang. Ayron iching. Qimiz iching, qimiz. O'sha ma'qul. Fatvo ma'nosida uni harom deb bo'lmaydi. Nima uchun? Chunki spirti yo'q uni. Kamola Qodirova degan singlimiz savol beryaptilar.
kvas ichsa joizmi, u ham pivaga o'xshaganmi debdilar. Men birinchidan pivani ichib ko'rmaganman, o'shaning uchun uni nimaga o'xshashligini bilmayman. Undan tashqari kvasning ikki xil turi bor. Bitta turi bor, unda spirt bo'lmaydi, spirt aralashtirilmaydi. Bir turi bor, 3%gacha, ba'zan 5%gacha spirt bo'ladi ekan, unisi xarob. Kvasni o'sha nondan qilinadigan, biroz achitib, spirtga o'tib ketmaydigan, achim siqqa o'tib ketmaydigan sharoitdagi kvaslar joiz, uni muammosi yo'q. Lekin spirti bor, ichida falon foiz spirti bor deb aytilgan kvaslar joiz emas, shunga e'tiborliroq bo'lish kerak. Shu Xayrullani sharhlashiga ko'pchilik ish qilyapti. Futbol sharhlashiga. Men ham endi ja futbolga qiziqmayman-ku, lekin 2 soat futbol sharhlasa, ba'zi yoshligimda ham o'ylardim. Yoshligimga deganda shu Xayrullo yangi sharhlab yurgan paytlar edi. 1 soat futbol bo'ladi. Misol uchun deylik 45 minut, 1.5 soat sharhlaydi. O'ylardim shu 1.5 soat gapiradi. Birorta savob bormikin derdim. Faqat futbolni gapiradi-ku. Keyin bir muddat o'tdi. Shunaqa gaplarni gapirib tashladi Xayrullo. Savob deganda imomdagi savob qolgani yo'q menda. Istiora qilib gapirganda hamma savob olib ketib qoldi. O'sha da'vat eng og'ir kunlarida yo'lini topib islomga, dinga da'vat qilishlik ma'nosida Alloh ajrini bersin, katta ishlarni qildi. Endi xato, nuqson hammada bor. Ba'zi xatolari bor bo'ldiki, o'zi ham biladi Xayrullo birodarimizni. Lekin sof ma'noda juda ko'p odamlarning namozga tushishligiga, ibodatga kelishligiga sabab bo'ldi. Hurmat qilaman yaqin birodarlarimizdan. Nima desak bo'ladi? Dinga g'ami bor birodarimiz. Lekin hozir ba'zi sharhlarni eshitdik. Futbolda ichida ham chiroyli gaplarni, jurnalist gap usta bola. Shoir ko'p kitob o'qigan. Qilgan ishlari ma'qul. Sulaymonov Oybek degan birodarimiz, Yusuf Qarazoviy hafizahulloh, Ramazon Buti rahimahullohlar ham xorim xuddi sudaysi singari debdilar. Albatta, Yusuf Qarazoviy hafizahulloh, Ramazon Buti rahimahullohlar xorim, murattab qori ular. Menimcha sudaysdan pishiq ular qorilikda, chunki ularning madrasa kulliyoti albatta qori bo'lishi kerak. Qori bo'lmasa ularda doktora, qori bo'lmasa falon-falon maqomlarni bajarisha olmaydi. Ilmiy asosda qori ular, murattab qori. Zamira Toshmuhammedova degan singlimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum domla, bir savolim bor edi. Qahri kul duosi qanaqa duo? Bu duo haqida hech bir kitobda topa olmadim. Yaqin insonim shu duoni o'qib, uyga suv sepib, qog'ozga yozdirib yuradi. Shu haqda javob bersangiz iltimos debdilar. Qahra kul duo degan duo yo'q. Illa bor, o'sha asosi yo'q kitoblarda uni gapirib yozib chiqishyapti. Unaqa duo yo'q, botil gaplar. Duolar ma'sur duolar, o'sha azkor degan kitob bor, Anvar birodarimiz tarjima qilgan. Keyin Asmo Husno degan kitob bor, Zufar domla tarjima qilganlar. Shunga o'xshagan zikrlarda asarlarda kelgan sahih rivoyatlarda kelgan duolardan foydalanish kerak. Qahrikul duosi, raddi balo duosi, boy bo'ladigan duo, biznesmenlar duosi, hammasi botil gaplar. Unaqa falonchining duosi degan gap yo'q. Boy bo'lib ketadigan duo. Unaqa gap yo'q. Boylik harakat bilan bo'ladi. Boylik Alloh bergan rizq bilan bo'ladi. Duo qilish, falon duoni o'qisa osmondan tap ketib bir tillo ham tushmaydi.
ko'ra Alloh boshqalarga muhtoj qilmagin degan duoni, qarzdan qutulish uchun o'qiladigan duolar bor. Ular sahih rivoyatlar. U duoning shartlariga ham amal qilish kerak. Duo ma'nosida bunga o'xshagan gaplarni aytganmiz oldinroq. Abu Yahyo degan birodarimiz siyosatshunos bo'lib ketibdi odamlar deb 4 marta mundoq qildilar. Dislike deydimi, nima deydi? Siyosat shunday narsaki, agar unga aralashmasangiz, ya'ni u bilan shug'ullanmasangiz, siyosat siz bilan shug'ullanadi. Abu Yahyo. Juda ko'p odamlar qo'liga Qur'on olib, IShIDning jamoasiga kirgan. Yoki varaqa olib ko'chalarga tarqatib yurgan yoki men da'vatchiman deb turli xil maslaklarni toifalarning adashgan toifalarning yo'liga xizmat qilayotganlar siyosatni bilmaydigan odamlar. Siyosatni bilmagan uchun ularga xizmat qilib yuribdi shular. Siyosatni bilganda edi qaysi yo'l haq, kimga ergash kerakligini bilardi. Shu Abdulloh Zubar degan bolaning muxlislarini ko'ring, birortasi maktabda yaxshi o'qimagan bolalar. Ular maktabda o'qimagandan keyin qo'pol qilib aytganda qayoqqa haydab ketsa bo'laveradigan qo'ylarda. U xavorij ularga echkilik qilib beradi. Oldingi tushib olgan ketdik deydi, chiroyli ma'raydi, orqasidan ergashib ketaveradi. U borib turib sakra boshqa yoqqa o'tib ketadi, orqadagi hammasi IShIDning jariga yiqiladi. Nimaga siyosatni bilmaydi? Bu siyosat IShID Suriyada paydo bo'lib qolib, nimaga yo'q bo'lib qoldi degan savolga javob bermaydi. Javob bera olmaydi. Nimaga? Chunki siyosatni bilmaydi. IShIDning finansiyorlari kimligini bilmaydi. Sarmoyadorlar kim? Kim ularga pul tikyapti? Nima uchun o'sha O'rta Sharqda bo'lyapti bu voqealar? Al-ardul mav'udda bo'lyapti. Nima uchun? Siyonizm tashkilotining 4000 yillik aqidasiga xizmat bo'layotganligini bilmaydi. Ha? Suriyada janjal bo'lib tursa, arab diyorlarining ichida ikkita eng katta armiyasi bor mamlakat bor edi. Uchta edi. Eng katta armiyasi bor, puli bor davlatlar. Iroq, Suriya, Libiya edi. Libiyani o'sha radikal tushunchadagi salafiy aqidasidagi odamlar qo'li bilan o'zlari ag'darishdi. Hozir ham rasvos chiqib yotibdi. Iroqni Amerika o'zi kirib kelib rasvosini chiqardi. Suriyani IShID qo'li bilan rasvosini qilishdi. Bu uchala davlat o'sha siyonizm tashkilotining davlatiga qarshi armiyasi bor davlatlar edi. Qutqarishdi. Yana siyonizm bemalol aqidasini yurg'iza oladigan maqomda turibdi hozir. Kuchi yo'q. Musulmonlarni kuchi yo'q. Hozir Turkiyaga hujum qilyapti. Nimaga? Turkiya ham kuchayayotgan davlatlar. Bu siyosatni bilmasa, Abu Yahyo birodarim, dislike bosgan birodarim. Siyosatni bilmasangiz, ularga xizmat qilasiz. Ularga xizmat qilasiz. Ko'p misol keltirganman. Erbakan degan odam Rafoq partiyasini tuzgan shu odam aytgan edi. Siyonizm tashkiloti shunday tashkilotki degan edi. Seni manmi? Mana didirib o'zini armiyasida xizmat qildiradi degan. Nahotki mana men xizmat qilamanmi deb qo'lingga qurol olasan, siyonizm tashkilotining armiyasida ular uchun xizmat qilasan. Sen uchun shunaqa tashkilot bu degan. Hayotda buni isbotlarini ko'rsatgan. Shu IShID. Kim xayoliga keltiradi? IShID siyonizmga xizmat qilyapti degan gapni gapirsam, meni ustidan kuladi. IShID tarafdorlari. Lekin isbotlab bersam, yig'laysiz. Yig'laysiz. Nima uchun ular IShID Suriyani rasvo qildi? Nima uchun Iroqni rasvo qildi? Nima uchun Libiyada
Qazzofini ag'darishib, hali hamon Libiya o'ziga kela olmayapti. Nima uchun? Nima uchun Turkiyaning atrofida Afrin programmasi davom etyapti? Nima uchun? Nima uchun savol bering o'y IŞİD tarafdorlari. Savolni agar bermasangiz, bunga javob topa olmasangiz, siz hali ham xizmatdasiz. Siyonizmga xizmatdasiz. Ali Qurbanbay, futbol ko'rib o'tirsinmi domla, deyaptilar. Yo'q, ko'rmay sizni qizingizni jonli efirda sizga gapirib o'tiribman. Baxtiyor Ganijanov degan birodarimiz shialarning so'yganini iste'mol qilish mumkinmi debdilar. Shialarning ichida aqidasi bid'at aqida bo'lsa-da, kufrga tortib ketmagan toifalari bor. Isno ashariyya deganlari bor, shu imomiyya toifasi. O'shalarni mutlaq kofir deb bo'lmaydi. Bid'atchi toifa deyiladi, musulmonlarga zarar bergan toifa. Lekin o'shalarni imomlari ham, o'sha oyatullohlari ham aytishadi, bizda sahobalarni so'kish aqidamiz emas aslida deyishadi. O'shalarning ahli bid'at bo'lsa-da, kufrga ketib qolmagan, ochiq-oydin, sarohatan zaruriy bo'lgan aqidani qilgan bo'lma, ya'ni zaruriy aqidani inkor qilmaganlari bo'lsa, ularning so'yganlarini yeyish joiz bo'ladi. Lekin aqidasi kufrga tortib ketgan bo'lsa, Hazrati Ali'ni payg'ambar deb, Jabroil adashgan deb, ya'ni ba'zi toifalarning sahobalarni kofirga chiqarishiga o'xshagan xunuk holatlari bo'lsa, ularning so'yganlari joiz emas. Sayyara Sultanovna, assalomu alaykum domla. Roza tutgan kun hijoma qilish mumkinmi? Roza ochilmaydimi? Oldindan rahmat aytdilar. Yo'q, hijomada roza ochilmaydi. Farof yo'ldosh degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz. Inshaalloh o'g'limning ismini Muhammad Yusuf qo'ymoqchiman. Ismini aytgandan so'ng salovat aytmasak bo'ladimi debdilar. Salovat Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning nomlarini aytilganda, u kishini qasd qilinganda aytiladi. Boshqa odamning nomini aytilganda salovat aytilmaydi. Boshqa odamning nomini qasd qilinganda. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning nomlarini qasd qilinganda unda salovat aytiladi. Abbosbek Po'latov degan birodarimiz, sartaroshman, 52-50 ya'ni bir kunlik tushgan pulning yarmini beraman xo'jayinimga. Planga qo'ying desam qo'ymayapti, meni mijozlarim yetarli. Men kuniga plandagidan ko'p pul beryapman. Shuning uchun 70ga 30 ishlayapman. Shu ishga qanday maslahat berasiz? Ommadan rahmat debdilar. Kelishuv asosida bo'lsa joiz bo'laveradi.
Elshodbek Muhammad birodarimiz, bir birodarimizning savoli debdilar. Savolim bor edi, noo'rin bo'lsa uzr. Men ko'chada yarim yalang'och yurgan ochiq qizlarni ko'rsam g'azabim keladi va ularni padariga la'nat aytaman, ularga eshitirmasdan. Shu to'g'rimi va umumiy holatda qizlarni kiyinishiga ham to'xtalib o'tsangiz, biz bo'ydoqlarga sinov ko'payib ketdi, maslahat ham bersangiz debdilar. Yo'q, unday so'kmang, padariga la'nat deyish to'g'ri emas. La'nat aytuvchilar shahid bo'la olmaydi. La'nat aytuvchilar shafoatdan mahrum bo'ladi degan sahih hadislar bor. La'nat aytuvchi bo'lmang, duo qiluvchi bo'ling. Bu bir, ikkinchidan o'sha qizlarning ota-onasi aybdor bo'lmasligi mumkin. Balog'atga yetgan qizlar to tarbiya topguncha ota-onalari albatta unga tarbiya berish kerak. Balog'atga yetgandan keyin har kimning zimmasiga o'ziga yoziladi. Vala taziru waziratu wizra ukhra dedi Alloh taolo. Boshqaning yuki boshqaga yuklanmaydi. Albatta la'nat aytmang, duo qiling. Va bo'ydoqlarga nasihat, maslahat, so'zga ehtiyot bo'lish kerak. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim dedi Alloh taolo. Ayting mu'minlarga ko'zlarini berkitsinlar. Nomahramlarga qaramasinlar deydi. Bir marta qaraganingizdan keyin ikkinchisi qarash gunoh bo'ladi. Qaramaslik kerak ikkinchisida. Bo'ydoqlar uylanishlikka harakat qilish kerak birinchi o'rinda. Uylaninglar deganlar payg'ambar alayhisalom, uylansangiz diningizni yarmini to'ldirgan bo'lasiz. Soliha ayolga uchrasangiz juda katta baxtga uchragan bo'lasiz. Bu bilan siz ko'p narsada taqvoga erishasiz. Uylanishlikka imkoniyati bo'lmaganlar roza tutsin deganlar. Roza tuting, issiq kunlarda ham roza tutib yuring. Shunda biroz nafsingizni jilovlab yurasiz. Ayollar qizlarga shu Fatima onamizning hayolari haqida gapirganimizda bir ishora qilib o'tdik. Fatima onamizdan o'rnak olish kerak. Ko'pchilik o'zini Fatimaga, ko'pchilik o'zini Oishaga o'xshatgisi keladi. Albatta yaxshi o'xshatish kerak bo'lgan, namuna olish kerak bo'lgan zotlar bular. Lekin amallari umuman xiyonat bo'lib, amallari o'zlarini erlariga azor bo'lib, mukofot ma'nosi kelganda men Fatimaga, Oishaga o'xshayman deyish to'g'ri emas. Fatima, Oisha, Hadija radhiyallohu anhum anhunlarga o'xshash ularning amallarida ham zohir bo'lish kerak, ko'rinib turish kerak. Fatima onamiz vafotlarida mening jasadimni olib chiqib ketishayotganda erkaklar ko'radimi deb hayo qilyaptilar. Ustimga sal tegmaydigan kengroq bir narsa qo'yaylik deb taklif qilyaptilar, shu narsani joriy qilinyapti. Shunaqa hayoli bo'lish lozim. Ayollarimiz bizni ham vaqtimiz tugab qoldi. Savol javoblar yana tugab qopti. Samandar Akilov degan birodarimiz buyurtma asosida postlar yozadigan va shunday maosh oladigan blogerlar hukmi qanday debdilar? Agar o'sha buyurtma postlar musulmonlarning manfaati uchun bo'lsa, haqiqat ustiga bo'lsa, ilm asosida, xolislik asosida bo'lsa, muammo yo'q, bo'laveradi, to'g'ri. Lekin u fitna fasod musulmonlarning orasini buzish, qasddan musulmonlar orasiga fitnalar tashash qiladigan bo'lsa, bular yoki kofirlarning ishi, yoki munofiqlarning ishi, yoki johil hasadgo'ylarning ishi bo'ladi. Boshqa gap yo'q bu yerda. Sof musulmon odam bunday narsalarga qo'l urmaydi. Ba'zi shu fitna toifalar bor, ularning kimga xizmat qilayotganlari, kimdan buyurtma olayotganlarini hujjatlari, dalillari bizning qo'llarimizda bor. Ular o'sha toifalarning ba'zilarida nifoq urchiganligi uchun bu ishni qilishyapti. Ba'zilari johil odamlar, kimga xizmat qilayotganini bilmaydi. Shu ko'pchilikning ichida shon-shuhrat, ko'pchilikning ichida bir ovozi bo'lishlik uchun bo'lsa bo'ldi. Abu Janjal deb nom qo'yib olgan odamlar shu ishlarni qilishyapti. Bu musulmonlarga zarar bo'ladigan ishga, zulmga hatto qalamimni bermayman degan ulamolar. Qalamimni, meni qalamimda shunaqa zulm yozildi deb qiyomatda javobgar bo'lmayin deb.
bundan ehtiyot bo'lish kerak. Oxirgi savolni o'qiymiz. Shu bilan bizga ruxsat berasizlar. Nigora Mahmudova degan profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz, savolim. Bomdod namoziga tura olmasa, quyosh chiqqandan keyin qazo bo'lgan 2 rakat farz o'qiladi deb eshitgandim. Yaqinda bir kitobda o'qib qoldik, 2 rakat sunnat ham o'qilishi joiz deb yozilibdi. Shu to'g'rimi debdilar? Albatta, bomdod namozini qazo qilinsa, qilib qo'yilsa, ya'ni qazo degani uxlab qolinsa, quyosh chiqqandan keyin bir nayza bo'yi ko'tarilgandan so'ng, quyosh chiqqandan keyin 15 minutdan keyin, ya'ni avval 2 rakat sunnatini o'qiladi, keyin 2 rakat farzini o'qiladi. Sunnat bilan farz teng o'qiladi peshingacha bo'lsa. Peshindan keyinga qolib ketadigan bo'lsa, unda farzi o'zi o'qiladi. Lekin peshingacha 2 rakat sunnati ham o'qiladi. Endi qachon 2 rakat sunnat o'qilmaydi desa, bomdodga keldingiz, bomdodga qarasangiz vaqt chiqib ketyapti. Sunnat o'qisangiz vaqt chiqib ketib qoladi. Unda tezda farzni o'qiysiz, sunnatni quyosh chiqqanday keyin yoki farzdan keyin o'qimaysiz. Inshaalloh Alloh taolo bugungi suhbatimizni ham manfaatli qilgan bo'lsin. Kamchilik, nuqson, xato o'zimizdan. To'g'ri haq gaplarni gapirgan bo'lsak, Allohning tavfiqi, hidoyatidan. Haq taolo shu tavfiq hidoyatni ziyoda qilsin. Xato nuqsonlarimizni afu aylasin. Kelajakda barchalarimizni dinga, diyonatga xizmat qiladigan zotlar bo'lishimizni, jannatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning duolari, bayroqlari ostida majlislarda ham majlis bo'lishimizni Xudo taolo nasib qilsin. Duo so'ragan birodarlarimizning barchalarining qalblaridagi ezgu niyatlariga Alloh taolo o'zi yetkazsin. O'zining roziligini dunyoda topib, oxiratda fazli marhamati bilan jannatga kirishimizni Xudo taolo o'zi nasib qilsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.